Sözlerim tegişlik bundan qışlağu şaharlikke uyquga berib barham turinglar saharlikke. Şeytanını küyüntürüp, olovdan kiyintirip, Allah'ını süyüntürüp turinglar saharlikke. Subh dilni sato qulur, Tangrim rizq ato qulur, turmagan xato qulur turinglar saharlikke. Tursak günahlar azon tokilar misli hazon bu oy shahri ramazon turinglar saharlikka fayziyob subhu sodiq sizdan olmagay soliq bizni xalq qilgan xoliq turinglar saharlikka bizga omonat bu jon uni aylaylik omon Allohu akbar debon turinglar saharlikka g'aflat do'zaxiy o'choq yohud shaytoniy quchoq iblisga sanchib pichoq turinglar saharlikka kimki g'aflatdan nari bo'lmas kamu ko'slari iskandarni muxlislari turinglar saharlikka botir ergashim qalamlariga mansub she'r ma'qul bo'lgan bo'lsa mab ulug' ayyom kunlarida haqlariga duo qilib o'zing botir aka umringiz uzoq bo'lsin sog' bo'ling hayas ovqat pishdi dadasi Soling. Soling xotinji. Saharlik qilamiz endi azizlar. Ayomingizlar muborak bo'lsin yana bir bora. Saharlikka turaylik.